Assalomu alaykum obunachilarim. Yaxshimisizlar, jonimisizlar, charchamayapsizlarmi? Mana sizlarga bugun qisqacha video tayyorlayapman. IP kamerani bir joyda chakkagina holatga yig'ilgan holati va nima-nima ketganini obzor qilmoqchiman. Bu IP eng mukammal, eng ko'p funksionali, eng kachisvali tiniq kameralar hisoblanadi. Bu HDMI kameralardan biroz farq qiladi. Ulanishi, narsalari, qulayliklari ko'p. Buni mana o'rab o'tiramiz. SIM kartali. Bu yoqda o'z mobil yaxshilar ekan, o'z mobil SIM karta qo'ydik. Mana o'z mobil. Oy 50 ming so'm, 20 GB trafik beradigan holatga qildik. Mana bu 12 volt berilgan. Bu yoqda 12 voltdan bo'lgan internet Wi-Fi ham tarqatadi. Bu qabul qiluvchi, bu tarqatuvchi. Bu qabul qilib oladi o'ziga, bu yoqdan tarqatadi. Bizga kabelni ham kerak bo'ladi. Kabelni internet olamiz. Mana ichkariga yiqqanimiz narsalarni. Mana bu switchimiz internetni bo'lib taqsimni beradigan apparat. Oddiygina switch deydi. Mana internetimiz keldi. SIM kartali routerimizdan. Xo'sh, bunda chiqyapti mana. Chiqadi. Poi switch degan narsamiz bor. Aqlli poi switch chiqqan hozir. Blok bitanasi kameralarni blok bitanasi to'ki 12 voltni ham ta'minlaydi. Va tasvirni ham o'zida jamlab enverga uzatib beradi. IP kamera sohasida ishlatiladi bu. Keyin kameralarni internetdan ko'rish uchun internet kerak. Mana bundan qo'yamiz. Mana birinchi switchdan bo'linib kirdim unga. Bundan chiqyapti yana internet. Mana shu chiqib enverga kirgan mana bu qora narsamiz enver. Kameralarimizni bosh miyasi. Bu yerda mana HDMI bor. HDMI monitor bo'lanadi. Hozir 4 ta kamera qo'yamiz. 8 portli poi switchimiz. 4 tasi ishlab turibdi. Megal taqib turadi svetlari ishlagan holatda bo'lsa. Yana 4 ta davofkamiz bor. Bu kameralarni polni tok bilan ta'minlaydi. I tasvirini yig'ib enverga uzatadi. Bu ham aqlli poi switch. Sakta kameralarni mana tok bilan ta'minlay oladi. Savollar bo'lsa, marhamat. Xohlagancha so'rashlaringiz mumkin. Mana shunday holat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Ana buni bu yerda qo'yib qo'yamiz. Endi mana shuni ketmaydi, mana shu holatda turaveradi.